Soyasida mayli o'tir. Yaproq sandan ranjimasin. Poklanib so'ng qabrga kir. Tuproq sandan ranjimasin. Havolanma qo'risalar. To'g'ri so'zla so'rasalar. O'lsang kafan o'rasalar. Matoh sandan ranjimasin. Oshig'ing ko'chgani mahal, dod desin kechganing mahal, suvidan ichganing mahal, buloq sandan ranjimasin. Mahbubi har mudom tiktur, dushmanga qarshi tetiktur, faqat rukuda egiktur, Xalloq sandan ranjimasin. Bu Mahbubiy kim? Bilmadim, shu ham bir g'alatiroq odam.